Hamaga assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar hamda TikTok kuzatuvchilar, e'tiborlarga mana molxona qurish sirlari deganda sizlarga mana gigant molxonani ko'rsatyapmiz. Uzunligi 36 metr, eni 11 nechchi edi? 11 70 ekan, yana ikki qator mol belanadi. Shu molxonani qurayotgan katta ustakalarimizning nomerini qoldiramiz. Mavoda men ham shunday molxona quraman degan rasmiy obunachilarimiz uchun sizlarga ustalarning nomerini beramiz. Mana shu ustakalarimizning nomerini qoldiramiz. Albatta, aloqaga chiqsalar, chiroyli qilmaynaqa chiroyli molxonalarni Abdushuk qilib beradi. Mana shu firmani polni zavoriyo undari molxonasigacha o'zlari bir qo'l chiqarishyapti. Hozir telefon nomerlarini so'raymiz. Ustaka, aloqa uchun telefon nomerimiz 91 147 84 95. Aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qanaqa sharoitda chotka qilib molxona qurish kerak bo'lsa, ustakalarga aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlaringizga. Har xil dizaynda o'zlari xohlagan usulda chiroyli qilib berishaveradi.